Oh, hormay, to'ylarda harakat bilan charchamayapsizmi? Rahmat dadasi, charchash yo'q. Mana biz ancha muncha kamchiliklarimiz bo'lib qoldi. Hattoki biz erkaklarga ma'qul keladigan qo'shiqchilarimiz ham aytib bo'ldi. Endi sizga ma'qul keladigan qo'shiqchilar aytingchi. Dadasi, mangami Dilfuza xonim Umarova deganlari bor. Dilfuza xonim Umarova? Dilfuza xonim, Dilfuza xonim. Mana. Sen ko'kdagi quyoshim bolam, ham san'atim, qo'shig'im, nolam, ko'zim nuri, bolig'im manim, baxtimga bo'l sog'omon bolam. Sen ko'kdagi quyoshim bolam, ham san'atim, qo'shig'im, nolam, ko'zim nuri, bolig'im manim, baxtimga bo'l sog'omon bolam, baxtimga bo'lgin sog'omon. Alo. Dilfuzaxon Umarova degan qo'shiqchi singlimizni telefon raqamlarini bilib bergan. Qalbimga malham, mehribonim, jonim, onajon, ta'zim qilib tinglagin sizni, zo'r gullardan chiroyim onam, zo'r gullardan chiroyligim. Onam, onam, chiroyim onam, zo'r gullardan chiroyim onam, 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 chiroyim onam, zo'r gullardan chiroyim onam. Ha. 580 00 20. Ulg'ayib sen samoga teng bo'l, ulug'lardek bo'lgin bag'ri keng, vatan desa joningni bergin, baxtimga bo'l sog'omon bolam. Ulg'ayib sen samoga teng bo'l, ulug'lardek bo'lgin bag'ri keng, vatan desa joningni bergin, baxtimga bo'l sog'omon bolam, baxtimga bo'lgin sog'omon. 580 00 00 20. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizga Dilfuzaxon Umarova kerak edilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Salomat bo'ling. Qanday ko'rishsak bo'ladi? 15 daqiqada shahar markazida ko'rishamiz. Xo'p, xo'p, rahmat. Gapingiz qani bo'lmasa harakatingizni qiling. Albat bugun samoda yulduz, porlagayman kecha-yu kunduz. Sizga aytay shiringina so'z, zo'r gullardan chiroyim onam. Albat bugun samoda yulduz, porlagayman kecha-yu kunduz. Sizga aytay shiringina so'z, zo'r gullardan chiroyim onam, zo'r gullardan chiroyligim. Onam, onam, chiroyim onam, zo'r gullardan chiroyim onam, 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 chiroyim onam, zo'r gullardan chiroyim onam. Borligingga shukrlar qilay, boshing silab o'zim o'rgilay, to'ylaringda ayyorlar aytay, baxtimga bo'l sog'omon bolam. Borligingga shukrlar qilay, boshing silab o'zim o'rgilay, to'ylaringda ayyorlar aytay, baxtimga bo'l sog'omon bolam, baxtimga bo'lgin sog'omon. Ikki ko'zim qarog'i sizsiz, tanamda qon boru yo'g'imsiz, so'zlaringiz muhr men uchun, zo'r gullardan chiroyim onam. Ikki ko'zim qarog'i sizsiz, tanamda qon boru yo'g'imsiz, so'zlaringiz muhr men uchun, zo'r gullardan chiroyim onam, zo'r gullardan chiroyligim. Onam, onam, chiroyim onam, zo'r gullardan chiroyim onam, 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 chiroyim onam, zo'r gullardan chiroyim onam, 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 chiroyim onam, zo'r gullardan chiroyim onam, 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 chiroyim onam, zo'r gullardan chiroyim onam. Manalar Dilfuzaxon Umarova. Sizni to'yga taklif qilgani keldik. Albatta boramiz.